Sizlarga salom. Sizlar bilan bugun audio Minecraft emas, do'stlar, audio games. Chunki men endi o'yin tanlamayman, hamma o'yinlarni o'ynab ketaveraman. Xo'sh, bugun men Roblox o'ynamoqchiman. Robloxda qanaqadir Troll Obeymi, shunday o'yin bor ekan, shunga kirdim. Qani, boshladik unda. O, bu juda osonku. Menga qiyinroq parkurlar bo'ladi deyishgandi. E? Nima? Bu nimasi? Bundan o'tish kerakmi? Tushunmadim. Baribir nega o'tib bo'lmayapti? Qiziq. Ne? Yo'q. Bu yerda qanaqadir ko'rinmas devor bor ekan. G'alati. Judayam g'alati o'yin. Shu basharachalardan nima, o'tmaslik kerakmi? Unda qayerdan o'taman? Xo'p, mayli, boshlaylik qani. Mana bu yoqda o'tsa bo'lar ekan. Qizil yaxshimi? Nimasi yaxshi? Ay, qizilga tegib ketdim. Qizil ustidan yurish kerak. Bu o'yin menimcha chalkash o'yin bo'lsa kerak. Xo'p, o'tishga o'tdik. Buchi? Ha, bu ma'lum bo'ldi o'zi. Короче, oddiy. O'tamiz. O'tamiz. Ye. Diyor, chet qilib oldimmi? Hayot qilmayman. Xo'sh, o'tib berib ketaveramiz. Xo'p, mayli, farqi yo'q bizga. Xo'sh, ketdik. E. Bunga ham qizil o'tish kerakmi? Bu uylar g'alati ekan. Hamma ishni chapachasi ekan bu. Ma'nosi ham shu bo'lsa kerak, Trollobey. Xo'p, mayli, ketdik. Ettana. Mayli, endi nima? Nima debdi? Voy! Bir to'g'ri yurish kerakdir-da. Bu ana. Ha, palak. Sakrash kerak ekan menimcha oxiri bo'lgandan keyin. Sakradik. Ana. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Endi nima qilish kerak? Bundan sakrab o'tish kerak. Sakratmaylik bu. Ha, bu yerga yana, bu yerga yana bitta ko'rinadi. Bu menimcha bizni oldinga yuborsa kerak. Chunki ma'lum bo'lyapti-da o'zi. Ha, yo'q, bu ham orqaga yuborgan. Xo'p, mayli, ketdik qani unda. Oh. O'tdik. Endi buchi. O, ko'rinmas devor. Zo'r-ku. Opa, e ana, ye. Bir bilamanda. Ha, mayli, qani ketdik. Xo'sh, debdi. Men ham hayron qolaman. Nima bor bu yerda? Bu yerga o'tsa bilaman. Ay, tushib ketdim. Xo'sh, qayerdan o'taman bunga? Yap, palakat. Hop, nimaga sakramayapti bu? Ha, palakat bo'luvlar. Sharmanda qilyapti bu meni. E, biz qanday o'tarlar? Bunday yurishni iloji yo'q-ku. Qanday o'tarlar? E, o'rtasida o'tiladimi? Xo'sh, jump debdi, sakrash kerak. Nima bu, nima bu? Ha, sakrama debdi. Uzr, adashib ketibman. Xo'sh, qani ketdik. Qani, o, e, chiqib bo'lmaydi-ku. Qani chiqaman bunga? Xo'sh. Xo'sh. E, tushib ketdim, qo'rqib ketdim. O'tadigan yo'li bor ekan buni. Bunga ko'rinmas devorlar ko'p buni. 3 ta nuqta nima degani? Ye, quyib ketibman. Buni biz nima bu, nima bu? Xo'sh, qilib mayli, boshladik. Nimadir, nimadir. Bu yerda nimadir bor ekan. U? Hamma devormidir, nima u? Ay, ketdik. I. Ha, boshqa yo'l yo'q-ku. Bu yoqqa ham shunday yo'q. Voy, yo'q. Ha, palakat. Hamma ishni chapachasini qilib qo'yadi. Menimcha hozir qizilga tushishim, ha, qizilga tushishimiz kerak ekan. Demak, oq mumkin emas. Chapachasi bo'ylab rostdan ham. Voy, o'la. Xo'p, mayli, ketdik, ketdik, ketdik. Voy, qit qoldi. A, tekkanim yo'q-ku. Ha, mayli, qani, qani, aha, sakradik. Xo'sh, qani, ketdik. Nima bo'ldi o'zi? Ye? Nima tushib ketdi? Buni ustidan yurish kerakmi? Farqi yo'q. Shuni ustida yurish kerak ekan. Xo'sh, nima debdi? Qani o'tiradi? Bu yerdan bo'lmasa. Ha, bo'ldi. Opa. Xo'p, yaxshi, ketdik. Ha, buni hamma ham bildi o'zi. Mana shu ustidan sakrash kerak. Oson ekan. Bu-chi? Shuni ustidan yurib bo'ladimi? I? Zo'r-ku. Xo'sh, ketdik. Hay, unda boramiz. I? Shu yerga sakrash kerakmi? Bundan yurish kerakmi? Qani. Voy, palakat sakrab bo'lmaydi-ku bu yerdan. Palakat. Ibi. Hey, ha, bo'ldi. Esimda yo'q chappa-chappa yurishi buni. Opa. I. Ni. A, tekkan yo'q-ku. I, to'ta. Ha, ketdik. Bu nima bu yashil? Yetib qo'yadim bilan. Ha, yetib qo'yar ekan. Ha, palaga tegib ketdim. O, sakra, sakra. Buni pastda yurish kerak. Yu. Qizil. Opa. Sakrayapman-ku. Bilmayapti. Mana nima? Mana nima gapi? Mana bu. Xo'sh, qani ketdik. Tushib ketdim. I? Nima o'ldi o'zi bu? Nima edi bu? O'zi nimadir ilashib qolaman o'zi to'xtanglar. Aha, zindan bor ekan. Uh deyibdi. Nimasi uh? Xo'sh, bizga qanaqadir podarkalar bor ekanmi? Xo'sh, qani tezroq yurish kerak. Bu yerda 100 talik. 100 tadan ham ziyod deb bilgandim, menimcha. Bir inib kelish kerak ekan. Voy, qizilga o'lmanman. Qanaqasiga? Qizil o'ldirish, ha, bu chapachalga. Qaysi birida teleport qiladi deyapti, nima deyapti bu? Ketdik. O'ldi bu. Ibi? Va bu chetidan o'taman degandim. Sakraymiz. Sakray. Tushib ketma faqat. Sakraymiz. Ketdik. Xo'sh, oq sakraymiz. Ibi? Ha, ustidan belgi bilan yurish kerak. Belgisi bilan. Belgi, ketdik. Xo'sh, AFK nima edi? Ha. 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 Osonku. Voy. Tatib qo'yamiz. Opa. Opa. Oy, mana qiyinga o'xshayapti. Voy. Voy. Ha, barakat. Boshlaganim yo'q-ku. Ha, bu taraf ketadi, ha. O, sal qiyin. Voy, yiqitdi qolgandi-ya. Короче, uni o'tib bo'ladi-da. Shuning uchun ham opa, bu o'tdim. Ketdik. Qani. Oxirigacha chiqaman deb o'ylayman. Ha, 1ga 1, 1ga 1, 1ga 1, 2. To'xta. Qaysi bo'ladi endi? Bumi? Chalg'itayotgan bo'lsa-chi? Hozir 2 desam xato bo'lsa-chi? To'xta, mana shunga bitta kiraylik. Bu ana to'g'ri. Xo'sh, nima dedi? Yo'q, hali xohlaganimda o'tib ketaveraman. Nima edi o'zi bu? Xo'p, mayli. Bu qanday tugma? Bosamiz. Jinarsun. Amal ketdik. Qani. To'xta, qani. Bu yerda nima qilish kerak bu yerda? Qani belgi? Belgi ko'rsatadi. Ha, mana belgi. Shuni orqasidan borib ketaveramizda. Labirint ekan bu o'zi. O, bu yoqqa deyapti. Oxiri qo'rqitib qo'ysa. Ha, yo'q. Knopka. Ketdik. Bu majalab qo'yadi ko'z bizdan. Ha, yo'q, o'lmayganmiz. 4. Ha, o'ylaysan, nogiron. Tur. O, tur, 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 tur. Qitqol o'zi, tur. Tur. Palakat, tur. A, o'tdim. Nimadir g'alatida. Nimadir boda shira. E, nima bo'ldi? O'tib bo'lmay ekan. Taxta. Uf, ey, buni chalg'itadi bular. Red debdi, qizil nimadir yonibdi bu yerda. Ko'rdingizmi? Nimadir bormi? Voy. Aha, qizil bor ekan mana pastga. Pastga mana. O'tamiz. O'tamiz. Osonku. Bu-chi? Bu ham shunaqa qizil narsa chiqdi. Voy. Qizillar olamku bu. Mayli, qani, qani. Bular bamcha lazer bular. O'tdik. Nimadir, nimadir, nimadir tushunmayman. Buzilibdi-ku bu. E! Qayerdan o'taman, g'ay? Bu yerdan o'tib bo'lmay ekan. Ha, devor bo'lsa kerak bu. Yo'q, devor ham sakrash kerakmi? Sakrab kiramiz. Opa. Ha, sakrash kerak ekan. Bu-chi? Ha, bosish kerak ekan. Bir yetmadi. Hop, bu просто nimanidir eslatib, ha, chiqish kerak ekan. Bekordan bekor qo'yilmaydi, xayr. Hayron qoldim. Ketdik. Ye, qatlam qatlam devorku bu. Qayerda o'taman man? Opa, yo'q, o'tib ham bo'lmaydi bundan. Sakrab, ey, avvalgida o'tish kerakmi? Hech nimadir itardida hozir mani. Ana shu nimadir bor. Ha, zina bor. Ketdik. Xo'sh, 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 xo'sh. Unga ham zinami? Yo'q, zina emas. Opa. Oppa. Topdim. Topdim. A, gapimga javob o'rtasidan yurish kerak. Aytdimmi? Chunki bunaqa holat menimcha birinchi bo'yda bilimi shunday edi. Opa. Yi! O'ldiradimi, o'ldirmaydimi tekshirmoqchi edim. Ha, mayli. Qani, ketdik, ketdik, ketdik. Nima qilyapti bu? Mana nima tushiryapti bu? Qani o'taman? Sakrab o'taman. Va. Hop, nima deydi bu? E, bu. Ay, yozuvni o'qimoqchi edim. To'g'risi yozuvni o'qimoqchi edim. Xo'sh, bu ham ma'lum. Shundan sakrab o'tamiz. Manimcha bu yoqdan tushib ketmasa kerak. Yo'q, tushmaganmiz. Uy, xit bo'ldi. Xo'sh. Qaysi o'tdi? Yashil, qizil, ko'kmi degan? Ha, ko'k. Keyinchi. Aralda o'tish kerak. U ana. Araldan o'tib ketaversam bilakan-ku. Ha, ichida o'tish kerak. Qani bizga yo'l ko'rsat, birodar. Sakra hayot. O, yiqilmadim. Xo'sh, bu yerda nima? E? Nima degan bu? Hech. Tepaga qara debdi. Nima debdi? Tushunmadim baribir. Ha. Bo'l. Bo'ldi, tushundim. Qani, ketdik. Yi, qo'yib ketdimmi, tushib ketdimmi deb. Qani, bilmay qora. Voy, o'ldim. Bari o'ldirgan. Ha, o'ldim yana. Mana nima qarang, shu narsaga tushunmayman. Hay, o'ldim yana. Nimadir bormi bu yerda? Harakat. 61tasini o'tdim. Mana shu 62dan keyin videoni tugatsam bo'ladi. Mayli, 63da ham o'taylik. Nimadir boda. Yi, ona. Xo'p, mayli. Xo'sh, qani o'rtasidan yo'q, o'rtasidan emas ekan bu safar lekin. Yo'q, deyilgan, bu safar alamabdi. Bunga esa he, nima bo'ldi? Mayli do'stlar, videoni shu joyda to'xtataman. 65tasiga kelib qolamiz. Ha, mayli, mana yaqin qolibdi-ku. Mana 66ni ham to'katdik. Mayli, do'stlar, xayr.